Assalomu alaykum do'stlar. Parij shahrini biz dunyodagi eng go'zal shaharlardan deb bilamiz. Lekin Parijning usti yaltiroq, ichi qaltiroq maqoliga mos keladigan jihatlari ham bor ekan. Parijda shunday dahshatli yerlar ham borki, u yerlarni ko'rish faqat asabi mustahkam sayyohlar uchundir. Shaharning yer ostida joylashgan O'liklar shahri deb nomlangan yerosti qabristoniga hamma sayyohlar ham qo'rqmay qadam bosishi amri maholdir. Chunki shahar ostidagi bu yerosti qabristonining kattaligining o'zi odamni vahimaga soladi. Yerosti qabristonining uzunligi 180 kilometrdan 300 kilometrgacha cho'zilgan. Bu qabriston 10-asrlarda odamlar tomonidan, aniqrog'i konchilar tomonidan kovlangan. Yerosti boyliklari kovlab olingandan so'ng, shahar ostida juda katta bo'shliq hosil bo'lgan. O'sha davrlarda shahar qabristonlari shahardagi cherkovlar atrofida bo'lgan. U paytlarda odamlar orasida o'lim juda yuqori bo'lgan. Kasalliklar tarqashi, zaharlanishlar, vabo kasali esa millionlab odamlar hayotiga zomin bo'lgan. Yillar o'tib, shahar qabristonlari to'lib toshib sasiy boshlagan. Shundan so'ng o'liklarni shahar ostidagi bo'shab yotgan konlarga olib tushib tashlaydigan bo'lishgan. Bu yerda 6 million odamning jasadi qoldiq suyaklari bor. Bu yerosti qabristoniga shahar chetidagi metro stansiyasidan uncha uzoq bo'lmagan pavilyon orqali tushiladi. Pavilyon ostida 20 metr chuqurlikdan so'ng uncha katta bo'lmagan bir xona bor. Aynan shu xonadan so'ng yerosti qabristonining vahimali olamiga duch kelasiz. U yerga kiraverishda qabriston peshtoqiga to'xta. Bu yer o'liklar saltanati degan yozuv bor. Sayyohlar bu 300 kilometrlik qabristonni politsiya va ekskursovodlar kuzatuvida faqat 2 kilometrini tomosha qilishi mumkin xolos. Chunki bu bepoyon qabriston ichida adashib qolish hech gap emas. Parijliklarning aytishicha, bu qabristonning bir qorovuli bu yerda adashib qolgan va qorovulni 11 yildan so'ng jasadini topishgan. Uni faqat kiyimlaridan tanib olishgan. Bu qabriston ichida aroq, vino sotiladigan shahobcha va kafe ham bor. Sayyohlar orasida o'liklar oldida odamzod qoldiq suyaklari yonida ovqatlanishni xohlovchilar ham bor. O'tgan asrda Napoleon 3 bu yerda muhim davlat uchrashuvlarini o'tkazgan ekan. Ulug' vatan urushi yillarida nemislar bu yerda bombalardan himoyalanish uchun foydalanishgan. Parij yerosti qabristoni hozirgi kunda yemirilish xavfi ostida qolgan. Yerosti suvlari va namgarchilik tufayli chirkin vaziyat vujudga kelgan. Har tarafda inson suyaklari qalashib yotadi. Odamning bosh suyagi sen tomon ko'zsiz termulib tursa, bir paytlar bu ko'z kosasida kimningdir ma'yus nigohlari qotib qolganligini o'ylab, eting jimirlab ketadi.